Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Ishonchli Malibu so'raganlar uchun o'zimni tochog'im sotiladi. Xohlasa bir kengroq, ko'proq odam sig'adigan mashina olmoqchimiz. Sababi biz komandamiz uje ko'payib ketdik. Shunga bir kengroq mashina olmoqchimiz. Malibu deb umuman yo'q. O'zbekistonda sedan mashinalarida eng zo'ri Malibu, buni hamma biladi. Mashinamiz yili 2020, jemchuk rangda, oq jemchuk rangda. Xo'sh, mashinani umuman kraskasi, petnosi ham yo'q. Amerikadan kelgan versiyasi, turbina motor 2020. Balonlari ham shu Amerika zavodskoy holatda. Qishga yangilasanglar ham bo'ladi, yangilamasanglar ham, qishdan chiqib kelsanglar ham bo'ladi. Bahorga bitta yangi zo'r balon qo'yib olsanglar, yana ancha yurib beradi. Holatani bitta ko'rib turibsizlar, mashinani bir 2 oy oldin o'zim ponli mer savdoyi qildirib olgan edim. Ponli kema bo'lib qolgan mashina. Ya'ni qishloq sharoitlariga moslashtirib olganman-da o'zim endi. Keyin 80 talik propan qo'yib qo'yganman. 4 plus versiyasini, ya'ni eng oxirgisini qo'ydirganman, 1000 dollarga qo'ydirganman uni. Propan o'zini. Bitta ponni bakraydigan bo'lsanglar, propanda 1000 km atrofida yurib beradi. Agar anaqa 200-220 ga chiqib bosmasanglar, 100-130 da bossanglar, shunaqa xudo xolasa yurib beradi inshaalloh. Qaranglar akalar. Mashinani holatini ko'rib turibsizlar. Olib mazza qilib minadigan, ota-onalarga, otalarga olib beraman deydigan bo'lsanglar ham, zo'r holatda, ayb yo'q. Ponni zo'r holatda ishlarini ham bitta ko'rsatib qo'yaman. Tanirovkalarni ham ruxsatnomalar bir 8 oy yoki 10 oy bordi, yaqinda yangini qilganman. Akalar moyka qilmaganman, yomg'ir yog'ib turibdi, ko'rib turibsizlar. Ponni panorama, panoramalar ham ochiladi. Panoramalar ponni. Voy, endi mana ochildi, mana ko'rib turibsizlar. Yoqib qo'yaylik, yomg'ir yog'ardi. Xullas, ko'rdinglar. Mashinani bizga ancha qimmatroqqa tushgan. Hozir endi mashinamizni rastamashkadan olib chiqib olishimiz kerak, shunga chiroyli narxda beraveramiz. 20 ming dollar oxirgi narxi. Qo'ni tashir to'ralarasan ham, yurganiga keladigan bo'lsak, 128 ming yuribdi. Hozir 128 ming bo'ldi o'zi ham. 127 ming edi. 127 ming 900 necha ham edi ekan. Hozir 128 ming bo'ldi. Malibu uchun bu 128 ming kilometr emas, sababi 300-400 ming bemalol yuraveradi. Motorida ham umuman aybi yo'q. Motorni bitta ochib beraymi? Ochib ber desanglar, ochib beraman. Xo'sh. Sizlar uchab turadi. Propalar ko'rib tursinlar. Xonati zo'r, cho'tki, gap yo'q. Mashinani prosta olib minasizlar xolos. Sanaqa sarflamaysizlar. Narxini 20 ming dollar dedik. Yurgani 128 ming. Boshqa ayb yo'q, petnol kraska hech narsa yo'q. Variant, variant unaqa narsalar yo'q, faqat naqdga sotiladi. O'zimiz Andijonda yurgan mashina va o'zim safarga chiqib minganman. Xullas, teshirtira bemalol olib olasizlar. Benzin rasoti ham kam buni. Dannida 6.5 yetdi. Hozir shahar ichida nechta yotgan? 8-8.5 deyapti ekan Dannida. Anaqada, shahar ichida. Mana shunaqa azizlar, aloqaga chiqinglar, telefon raqamimni o'zimnikini yozib qoldiraman, xudo xohlasa gaplashamiz.